Bugun biz xola olamiz. Xalta ko'rishinglar mumkin. Biz hozir xola olamiz. Obunachilar, ko'l qilmani umuman, lekin. Umuman ko'l qilmani. Yo, ko'kchiga harakat qilsam hozir ko'l qilmani. Hech narsani olinglar. Unda gol qani qilsin, давай qil. Ha, men seni o'zi gapirma, gapirma, gapirma. Gapiravering, mayli, obunachilarga. Obunachilarga gapiravering, aka. Xo'sh, biz hozir narsa qilamiz. Nima qilamiz-da? Man ham kirishga harakat qilaman kirgach. Ha, Bu Microsoft akkauntdan bilan qilalar. kiramiz. Yo'q, Microsoft akkaunt. Qilsak qilalar, amaki maza qilib birga Lekin olamiz. Microsoft akkauntdan kirib bo'lmaydi. Yo'q, kirib oladimi? Kirib oladi. Qadam bilan. Lekin uni ham yaratish qiyin. Xo'p, qaraychi. Obunachilar, mana ho'l yozuv chiqibdi. Qo'rqinchli degan yozuv, qo'rqinchli yozuv-ku. Oo, chiqdi. Hozir Offline World. Lan World. Survival Aternos. Qanaqa Aternos? Survival. Survival. Aternos yo'q. Obunachilar, balki Lekin Miko deb ismini chiqarmadi nimagadir. Ha, meniga avto Maniki Lunch Lunch Miko emas. Ismi boshqacha-da, boshqa kimlik kiyib olgan Miko. Lunch World. Yo'q. Ismi o'sha ekan, Lunch World chiqib qolgan ekan. Obunachilar, Buzg'ola. давай qilaylik, qilaylik, qilsak qilaylik. Men manga ota-onasi bo'ldi jonim. Hojam uni bu bo'ladi. Keyin shu joyda bu joyda. Mana ketdim kirib. Obunachilar, давай, давай. Va hozir olamiz. Sop hozir. Normalda. Hozir, hozir. Menda Qiz, qiz. Menda g'urur yo'q-ku. E, mayli. Qiz, Mana давай. Mendagi g'ururlarni ol. Siz ham nima qilasiz jonim? Yo'q, uni. Obunachilar, hozir biz kirmayapti. Obunachilar, umuman qilmayapti bu. O'zi qiladimi? Qilish niyati bormi yoki yo'qmi? Yo'q, kirmayman deb turibdi. Gapirsa Minecraft. Obunachilar, istayizlar, lekin bu joyni kesib tashlayman. Aytgancha, bu eng yangi versiyaligini aytdingmi? Ha, bu eng yangi versiyasi. Yana yangilanadi. Uni ham u qanaqa narsalar chiqishini aytib olinglar. Topib berdim. Obunachilar, xo'p, qanaqa narsalar chiqishini yana yangilanganda yozib olinglar Telegram so'p akkauntda. Uni u yerda ham Miko deb yozsanglar chiqadi Telegram kanalim. Rostdan. Men hozir yozaman. Kanalim chiqadi Miko. Miko. U chiqdi. Obunachilar, shundoq desanglar chiqadi kanalim. Undan xabar yozsanglar bo'laveradi. Uscraft qanday, братан? Xohlagan narsadan yozib tashlayverasizlar. Miko desanglar chiqadi kanal. Keyingi videoda nima qilamiz? Ikki holali beshinchi qismi ham bor. Beshinchi qismini chiqadi hali. Beshinchi qismigacha olamiz. Obunachilar, 30 daqiqadagi boshlanadi. Obunachilar. Nima? Obunachilar. Omonxonni videosi. Jon, tepada jon kimniki? Qish? Mana tepadagi. Qachon? Thes man for nima? From the mist. Nima degani? Qadam. Bu inglizchaga uncha tushunmayman lekin. Obunachilar, ho'l kelib bo'lsa kerak menimcha. Ho'l jon. Va deb yo'qolsa. Ha, to'g'ri, qo'rqib ketibsizlar ham. Men ham 80. Oh. 80 kelsa boshlasin. Стоп. Hozir o'qir ekan. Mana yursam jon yo'q. Mana yursam, bunaqa ketsam. Shader qo'shdingmi?